Murakkab irrigatsiya va meliorasiya tizimini boshqarish, yer va suv resurslaridan oqilona foydalanish, sug'oriladigan maydonlarning meliorativ holatini barqaror saqlash uchun albatta malakali mutaxassislar zarur. Va bu Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalashtirish muhandislari instituti zimmasida bo'lib, oliygoh o'z faoliyati davomida respublika qishloq xo'jaligi uchun 60 mingdan ziyod Osiyo, Afrika, Lotin Amerikasi davlatlari uchun 3000 nafar qishloq xo'jalik injenerlari tayyorlab berdi. Oliygohda talabalar qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash, gidromeliorasiya, gidrotexnik inshootlarni qurish, yer resurslarini boshqarish, qishloq va suv xo'jaligi energiya ta'minoti, gidromeliorativ ishlarni mexanizatsiyalash, suv xo'jaligini tashkil etish va boshqarish fakultetlarida ta'lim olishadi. Qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash fakulteti oldiga juda katta vazifalar qo'yilgan. Ma'lumki, bugun respublikamizda AQSh, Germaniya, Belarus, Janubiy Koreya, Rossiya, Fransiya kabi davlatlarning yetakchi qishloq xo'jalik texnikalari ishlab chiqaruvchi kompaniyalari bilan hamkorlikda qo'shma korxonalar tashkil etilib, yuqori samarali texnikalar ishlab chiqarilmoqda. Ilmiy, texnikaviy va ishlab chiqarish kooperatsiyasi keng rivojlanayotgani bu sohada mutaxassis kadrlarni tayyorlash va malakasini oshirishni taqozo etadi. Bu kompaniyalar fakultet talabalar uchun maxsus jihozlangan o'quv kabinetlarini tashkil qilib berishgan. Talabalar elektron o'quv qo'llanmalaridan foydalanadilar va bu texnikalarning tuzilishi, dvigatellarning ishlashi bilan mukammal tanishib boradilar. Fakultetimizda 4 ta'lim yo'nalishi da o'qish joriy qilingan bo'lib turib, bu qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash hamda qishloq va suv xo'jaligi texnikalariga servis xizmati ko'rsatish hamda innovatsion texnika va texnologiyalarni qishloq xo'jaligida qo'llash ta'lim yo'nalishlari hamda professional ta'lim yo'nalishlari bo'yicha kadrlar tayyorlaymiz. Bugungi kunda kadrlar borasida raqobat o'ta kuchli. Endi bizlar chiqarayotgan kadrlar ham raqobat bardosh bo'lishi uchun o'quv jarayoni bilan ishlab chiqish jarayonini bizlar uzviy bog'lash maqsadida klasterlar bilan yaqindan hamkorlikni yo'lga qo'yganmiz. Klasterlarda eng zamonaviy texnikalar ishlatiladi. Eng zamonaviy yuqori samara beradigan texnologiyalar qo'llaniladi. Shunday ekan esa bu sohada albatta mana shu eng zamonaviy texnika va texnologiyalarda ishlay oladigan mutaxassislarni talab etadi. Jizzax viloyatidagi, Toshkent viloyatidagi, Surxondaryo viloyatidagi, Sirdaryo viloyatidagi agroklasterlar bilan birgalikda hamkorlikda ishlar olib borilyapmiz. Jumladan mana shu bizlar turgan John Deere kompaniyasining O'zbekistondagi rasmiy vakolatxonasi Lentech kompaniyasi tomonidan bu yerda John Deere kompaniyasining auditoriyasi tashkil etilgan bo'lib turib, John Deere texnikasining qishloq xo'jalik texnikalari bugungi kunda mana shu yuqorida qayd etilgan klasterlarda bevosita ishlatilib kelinyapti. Bu auditoriyada bizlar har 2 oyda bir marta turli xil klasterlarning vakillari, rahbarlari bilan birgalikda seminarlar tashkil etib boramiz hamda bugungi kunda shu ishlab chiqarishda qo'llanilayotgan eng zamonaviy texnikalar, texnologiyalar to'g'risida ma'lumotlar berib boriladi va uni ishlatish, qanday foydalanish to'g'risida talabalarimizga, tadqiqotchilarimizga demak ma'lumotlar berib boriladi. Hozirgi paytda qishloq xo'jaligidagi eng oxirgi yangiliklardan bittasi raqamli qishloq xo'jaligi. Yerga ishlov berishdan tortib to hosilni, yakuniy hosilni yig'ishtirib olib, uni joylagangacha qadar hamma jarayon demak raqamlashtiriladi. Hamma jarayonning ichidagi texnologiyalar ham demak ketma-ket tarzda raqamlashtiriladi. Ya'ni o'sha John Deere kompaniyasida ishlatilgan texnikalarda AMG navigatorlari bor. Bu yerda ishlatilayotgan texnikalarning qay tarzda ishlashi, qayerda ishlashi,
ve kança samara berişi doğrusudaki malumotlar hammasi o'sha Bartovoy kompyuterga kiritilgan bo'ladi-da. Bevosita operator tomonidan demek nazorat qilib turiladi. O'sha qishloq xo'jalik texnikasining o'zi demek jarayonni bajarib boraveradi. Respublika miqyosida bizlar laboratoriya binamizda o'quv markazi ham ochganmiz. Kompaniyasining texnikalari ishlatilayotgan xo'jaliklarda, respublikadagi xo'jaliklarda mutaxassislar kelib turin shu yerda bir haftalik, iki haftalik demek o'quv seminarlarda ishtirok etib, texnikalarda uchraydigan nosozliklar, ularga servis xizmati ko'rsatish, ularni rostlash, ulardan samarali foydalanish bo'yicha bilimlarni mustahkamlab ketadi. Ilmiy salohiyat va iqtidorning har jabhada ustunligi va yuqori malakali kadrlarga ehtiyoj ta'lim sifatini oshirishni taqozo etadi. Ta'lim muassasasining yuqori o'quv texnologiyalari bilan ta'minlanib, o'quv majmualarining barpo qilinayotgani bu talabni qondirish imkonini bermoqda. Mana bu ko'rib turganingiz aqlli kompyuter, bu kompyuter biz dars o'tish jarayonimizni osonlashtiradi va dars jarayonlaridagi ma'lumotlarni to'g'ridan-to'g'ri internetdan olib ko'rishimizga imkoniyat yaratib beradi. Bunday aqlli kompyuterlardan foydalanish dars jarayonining sifatini yaxshilaydi. Biz pandemiya davrida ham to'g'ridan to'g'ri onlayn rejimda onlayn darslarni qabul qilib oldik. Lekin bu jarayonlar bizga hech qanaqa to'sqinlik qilgani yo'q. Mening mutaxassisligim qishloq xo'jaligida innovatsion texnika va texnologiyalarni qo'llash bo'lganligi sababli bunday shart-sharoitlar bizga bugungi kunda juda ham zarur. Bakalavrlik diplomini qo'lga olgan talaba albatta magistratura sohasida ham o'qishni xohlaydi. Institutda bu masalaga ham alohida e'tibor qaratilib, yosh magistrlar o'z sohalari bo'yicha ilmiy ish olib borishlari uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Ishlab chiqarish korxonalari bilan aloqalar yo'lga qo'yilganligi institutdan keyin yosh mutaxassislarning to'g'ridan-to'g'ri ishlab ketishini osonlashtirishga xizmat qiladi. Institutimizda zamonaviy har tomonlama talablarga javob beradigan axborot resurs markazimiz mavjud. Institut tomonidan talabalarga sharoit yaratib berish maqsadida u internetdan foydalanish mutlaqo bepul. Institut hisobidan texnikalar kuchli mutaxassis bo'lishimizga yaxshi o'rganishimiz kerak va bu o'rganish uchun bu institutimizda hamma sharoitlar mavjud. Nazariy bilimlarning amaliyotda mustahkamlanayotganligi esa aytish mumkinki, kasbiy malakani oshirish barobarida ilmiy izlanish va yechimlarda o'z aksini topmoqda. Xususan laboratoriya binosi kapital ta'mirdan chiqarilib, undagi barcha asbob-uskunalar, model va maketlar yangilanganligi talabalarning ilmiy va amaliy imkoniyatlarini amalda sinashlariga imkon yaratdi. Texnik xizmat ko'rsatish, sozlash va ta'mirlash yo'nalishida amaliyot soatlarini o'tayotgan yoshlarni kuzatsangiz, har bir stent atrofidagi jarayon ularda ne kadar kuchli qiziqish uyg'otayotganiga guvoh bo'lasiz. Mana hozir biz amaliyot darsida Toshkent qishloq xo'jaligi zavodida ishlab chiqarilgan 8010 traktorini o'rganmoqdamiz. Har bir mexanizmlar ko'rgan, masalan, poshin, poshin halqasi, krivoshev shatunli mexanizmi va tirsakli valni ko'rishimiz mumkin. Bunda asosan talabalarni yaxshi o'zlashtirish uchun kesib ko'rsatilgan. Bundan tashqari ham traktorlarimiz mavjud. Mana New Holland kompaniyasining traktorlari, katta qo'tga ega bo'lgan traktorlar, undan Altay zavodida ishlab chiqarilgan zanjirli traktorlarimiz bor. Mana hozirda bu traktorlarni o'rganishimizdan asosiy maqsad ertangi kunimizda biron bir kasb egallashda yetuk bir mutaxassis bo'lib yetishimizga juda katta foydasi bor. Texnika fanlari nomzodi Jabbor Alijonov boshchiligida chorva oziqlarini tayyorlash borasidagi qator ilmiy loyihalar ishlab chiqarishga joriy etilgan. Olim rahbarligida tadqiqotchi Yakubbay Jumatov yaratgan chorva mollari uchun dag'al oziqani maydalaydigan yangi agregat chorvadorlar mushkulini oson qiladi. Kadramizning chorvachilikni mexanizatsiyalash laboratoriyasida hozirgi kunda oziqalarni tayyorlash mashinalarini yaratish bo'yicha ilmiy tadqiqot ishlari olib borilmoqda. Ilmiy tadqiqot ishlari asosan ikki yo'nalishda olib borilmoqda. Birinchisi donli oziqalarni oziqa uchun maydalash bo'lsa, ikkinchisi poyali oziqalarni, ildiz mevali oziqalarni tayyorlashda maydalash jarayonini bajaradigan mashinasida ishlar olib borilmoqda. Birinchi mashinamiz bo'yicha konstruksiya uchun patent olingan. Patent bo'yicha ishchi chizmalari tayyorlanib, u zavod sharoitiga berildi va zavod sharoitida ulardan 10 dona ishlab chiqarilib, zavod tomonidan realizatsiya qilindi. Ya'ni bugungi kunda talab bo'ladigan bo'lsa, zavodda butkul texnik hujjatlari tayyorlangan bo'lib, uni ishlab chiqarish yo'lga qo'yilgan. Ikkinchi yo'nalish bo'yicha mana oziqalarni maydalashda
energiya sarfini kamaytirish va oziqalarni maydalashdagi sifat ko'rsatkichini yaxshilash bo'yicha yangi turdagi vintsima maydalagichni qo'llash amalga oshirilyapti va mana shu tadqiqot jarayonini amalga oshirish uchun laboratoriyamizda laboratoriya stendi ishlab chiqilgan. Stend bizaga universallikni taqsim etadi. Ya'ni bu yerda bizlar maydalash jarayonini ham kinosyomka qilib ko'rishimiz mumkin hamda maydalash jarayoniga sarflanayotgan energiya sarflarini aniqlash uchun maxsus asboblar bilan jihozlangan, ya'ni ampermetr bortlar bilan jihozlangan. Bu yerda bizlar kichik tokni qo'yib, har xil o'lchamdagi poyalarni maydalab, ularni sinab ko'rishimiz mumkin va ulardan xulosa chiqarib, keyingi mashinaning to'liq yaratishda uning asosiy parametr va rejimlarini shu stentimizda aniqlanadi. Oziqalarni sharva mollarining turlariga qarab, bizlar zatenniy tarallarga ko'ra maydalashimiz kerak bo'ladi. Masalan, qora mollar uchun bizlar 3-4 cm uzunlikda maydalashimiz kerak. Shuning uchun bizlarning mashinamiz albatta shu 3-4 cm maydalashga rostlaniladi va maydalab beriladi. Agar qo'ylar uchun bo'ladigan bo'lsa, bizlar 2-2,5 cm maydalashimiz kerak bo'ladi. Mana shuni bizlar rostlaymiz va shu kerakli zatenniy talablarga mos ravishda maydalab berishga erishiladi. Davlat texnikalarini sinash va sertifikatlash markazida dastlabki sinovlardan o'tkazildi. Ularning kamchiliklari to'g'rilanib, bizlar hozirgi kunda seriyaga chiqarish bo'yicha ishlarni olib boryapmiz. Energiya sarfi juda kam. Analog qilib olingan Bolgar 5 mashinasida 22 kilovatlik elektrodvigatel qo'yilgan. Bizlar mana shu jarayonni, shu Bolgar 5 mashinasi ta'minlab beradigan jarayonni 6 kilovat elektrodvigatel bilan ta'minlayapmiz. Ya'ni bu yerda 40 ish apparatining yangi turdagi, vintsman turdagisi tanlanganligi hisobiga. Samon poyali oziqalarni maydalashda 500 kg soatiga maydalashi mumkin. Ildiz mevali oziqalarni maydalashda aytaylik, lavlaga, kartoshka, sabzi materiallari bo'ladigan bo'lsa, 1 tonnagacha soatiga maydalashimiz mumkin bo'ladi. Yer tuzish, kadastr xizmatiga ishi tushmagan jismoniy va yuridik shaxs bo'lmasa kerak. Ulkan qurilishlar bo'lyapti. Fermerlar yer maydoni chetlarini aniqlash, turar joy binosi qurish, kanal va zovurlar o'tkazish, yo'llar qurish bari-bari yer tuzish ishlari bilan bog'liq. Shu bois bu soha mutaxassislariga bugun talab juda yuqori. Yer resurslarini boshqarish fakultetida bugungi zamon talablariga javob beradigan fan texnika yangiliklaridan xabardor, bilimdon mutaxassislarni tayyorlashga katta e'tibor berilmoqda. O'quv amaliyot sohalari sermazmun va muhim talabalar uchun juda qiziq kechmoqda. O'zbekistonda hozirgi kunda juda ko'plab ko'p qavatli uylar qurilmoqda. Ularning umr boqiyligini ushlash uchun asosan geodeziya fanini yaxshi o'rgangan odam uni mustahkam va kelajagi bor holatda qurish mumkin. Yerda holatini birinchi o'rganib, keyin u yerda nimadir inshoot qurmoqchi bo'lsa, uni proyektini chizib va unga qurilish uchun kerakli bo'lgan narsalarni ishlatishimiz uchun avvalo uni yaxshi tushunishimiz kerak. Yerni qattiqligi yoki yumshoqligi, bundan tashqari u yerda egri tekisligini ham hisobga olamiz. Yoshlarning o'zlari egallayotgan mutaxassisliklar bo'yicha zarur adabiyotlardan foydalanishlari, xususan internet tarmog'iga kirib, jahon ilm fani va sohadagi yangiliklar bilan tanishib borishlari, ularning malakali mutaxassislar bo'lib yetishishlarida muhim ahamiyatga ega. Bahodir Muslimbekov 4-chi bosqich talabasi, bilim darajasi, harakatlari bilan kursdoshlari orasida ajralib turadi. Kadastr xizmatlarida o'tkazayotgan amaliyotlarda bo'lg'usi mutaxassisning intilishlari nazarga tushib, unga 2-chi toifali yer tuzuvchi darajasi berildi va respublika miqyosidagi loyihalarda ishtirok etmoqda. Institutimizda 5 qo'shib bir loyihasi orqali dars jadvallaridan bo'sh vaqtimizda bir bo'sh kunda borib ishlab chiqarish orqali o'z tajribalarimizni oshirib, ishlab chiqarish bilan bevosita aloqada integratsiyalashgan holatda faoliyat yuritishga imkoniga ega bo'lamiz. Institutimizda bir qancha to'garaklar tashkil etilgan, yosh kadastrchi, zamonaviy geodezik asboblar bilan ishlash imkoniyatiga egamiz. Bu orqali biz topografik syomka ishlarini bajarib, natijalarni qayta ishlab, uni GIS yoki 3D dasturlar orqali uni qayta ishlash imkoniyatiga ega bo'lamiz. GIS dasturlarini ko'tara oluvchi kompyuter texnologiyalari bilan jihozlangan o'quv xonalarimiz bor. Bular bilan bevosita ustozlarimiz ham darsdan tashqari bo'sh vaqtlarida yordam berib, o'z bilim va ko'nikmalari bilan tajriba almashib o'rgatishadi. Qashqadaryo viloyatida yer balansini qaytadan shakllantirish bo'yicha bir qator ishlar olib bordik. Shahrisabz tumanidagi yer balansini
qaytadan ko'rib chiqish vazifasi yuklatildi. U vazifani biz bajarish jarayonida biz yerdan foydalanuvchilarni ularga tegishli bo'lgan barcha ma'lumotlar, qarorlar, stir raqamlari, soliq bazalaridan olgan holda stir bazalari attributiv ma'lumotlarini to'ldirib, ularni chegaralarini bevosita belgilab, hudud yer tuzuvchilari bilan birga ishlagan holatda biz o'z faoliyatimizni yuritib keldik. Yer tuzish sohasida yer o'zgarmasligi mümkün, lekin har doim yerdan foydalanuvchi yoki yerning egasi almashib turishi juda ham tez kuzatiladigan holat. Ularni rasmiylashtirish, ularni qonunbuzarlik holatlarini oldini olish va yerdan samarali foydalanishni tashkil etish borasida yer tuzish sohasi juda ham katta qamrovli ishlarga ega. Ularni ichida ilmiy ish mavzulari masalalari ham bor. U orqali biz turli yechimlar topish bilan o'z faoliyatimizni yanada yuritib, chuqurlashtirib borish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Mustaqillik bergan imkoniyat tufayli xalqaro hamkorlik va chet el bilan ilmiy aloqalar rivojlanib boryapti. Xalqaro grantlar asosida institutning professor o'qituvchilari, talaba va magistrantlari xorijiy davlatlarning nufuzli universitetlari va ilmiy markazlarida malaka oshirishlari hamda ta'lim olishlari keng yo'lga qo'yilgan. 13 nafar doktorant va ilmiy tadqiqotchilar aynan geodeziya va geoinformatika sohasida o'zlarining ilmiy tadqiqot ishlarini olib bormoqda. Xususan Erasmus Plus Nikopa loyihasi doirasida ham bugungi kunda zamonaviy geodezik asbob-uskunalar haqida fan dasturlarini yangilandi va o'quv qo'llanmalar va sohaga va laboratoriya jihozlari jalb qilindi va institutimizning moddiy texnik ta'minoti boyitildi. Institutimizning bakalavriat, magistratura, ilmiy tadqiqotchilar va tayanch doktorantlari uchun xorijiy grantlar mavjud bo'lib, mana shu grantlar loyihasi doirasida bir qancha tayanch doktorantlarimiz va ilmiy tadqiqotchilarimiz Yevropaning nufuzli universitetlari salangan Vengriya davlatining Obuda universiteti, Avstriyaning Salzburg universiteti, Germaniyaning Berlin texnika universitetlarida o'zlarining bilim va ko'nikmalarini oshirib kelishdilar. Zohidjon xorijdan olgan bilim va ko'nikmalarini, zamonaviy topografik texnologiyalardan foydalanish tajribalarini talabalarga qunt va e'tibor bilan o'rgatishga harakat qiladi. Bo'lg'usi hamkasblariga xorijiy tillarni o'rganish, mutaxassislikni egallash borasida ko'proq o'qish lozimligini ta'kidlaydi. Mazkur geodezik uskuna bu AQShning Trimble kompaniyasi tomonidan ishlab chiqilgan lazerli skaner, ya'ni nomi TX5. Bu lazerli skaner bugungi kunda buning dolzarbligi va muhimligi oshib boryapti. Chunki bizlarda gidrotexnik inshootlarda bo'layotgan o'zgarishlarda, ulardagi deformatsiya, burilish, siqilish kabi o'zgarishlarni doimiy nazorat qilish bugungi kunda talabi bo'lib turibdi. Shuning bilan bir qatorda tarixiy yodgorliklarimiz sanalgan maqbaralarni ham ularda bo'layotgan o'zgarishlarni doimiy monitoringini o'tkazish, yemirilishini, cho'kishini, zaxlashini, har xil deformatsiya hodisalarini monitoring qilib olish uchun bizlarga asqotadi. Bu primor bir vaqtning o'zida 360 gradusga aylanadi va shu vaqtning o'zida suratga oladi va o'sha vaqtning o'zida birdan o'sha joyni skaner qilib ketadi. Bu skaner natijasida, ya'ni 1 sekundda 1 millionta nuqta oladi. 1 sekundda 1 millionta nuqta, ya'ni mana shu devorimizni nuqtani skaner qilgan paytda u har bir 1 santimetrda 100 mingta nuqta joylashgan bo'ladi. 100 mingta nuqta bu har bir nuqtaning alohida koordinata sistemasi mavjud degan. Malakali mutaxassislarni tayyorlash barobarida ularning ma'naviyatini yuksaltirish, tarbiyasiga ham katta e'tibor berilmoqda. Tashkil qilinayotgan sport sog'lomlashtirish musobaqalari, boy axborot resurs markazi va undagi imkoniyatlar, badiiy to'garaklar, kompyuter kurslari, qator kasbiy va madaniy tadbirlar talabalar hayotini qiziqarli va mazmunli o'tkazish bilan birga ma'naviy ko'lamini oshirishga xizmat qilmoqda. Zero yuksak ma'naviyatli, zamonaviy kasb-hunarlarni o'zlashtirgan, mustaqil fikrlaydigan, ertangi kunga intilayotgan yosh mutaxassislar mamlakat kelajagining haqiqiy egalaridir.